Ассаламу алейкум. ЭТВ телеканалда яңгеликлер информацион дастуры студияда Гүлзара Абдуллаева. Өзбекстан Республикасы президентінің 2018 жылы 11 апрельдегі дәвләт қызматлары көрсатыш тізіміні жадал рваждантырыш бойынша қошымча чара тадбірлер тоғырысыдегі қарарыға муафық, бүгін республикамызның барча шахар ва тумаларда дәвләт қызматлары көрсатыш маркезлары фаалият алып бармақта. Күні кече 50 қала туманыда ұшбу саха вәкілләрі үшін семинар өткізілді. Xabaringiz bor 2017 yil 1 fevraldan yagona markazlarning tumanlar, shaharlar hokimliklari tuzilmasidan O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tasarrufiga o'tkazilishi mazkur sohani rivojlantirish bo'yicha keyingi qadam bo'lib, vertikal boshqaruvni shakllantirish, ularning samarali faoliyatini tashkil etish imkonini berdi. 2018 yil 1 yanvardan ular davlat xizmatlari markazlariga aylantirildi. Albatta, ushbu markazlar aholiga bir qator qulayliklar yaratdi. Birinchi navbatda jismoniy va yuridik shaxslarning idoralar aro sarson bo'lishi va ortiqcha vaqt sarflanishiga chek qo'yildi. Endilikda fuqarolar emas, balki hujjatlar harakatlanishi asosiy mezon sifatida belgilandi. Ko'rsatilayotgan davlat xizmatlari soni bosqichma-bosqich amalga oshirilib bormoqda. 50 qala tuman hokimligi binosida o'tkazilgan bugungi yig'ilish ham tumandagi davlat xizmatlari faoliyatini yanada rivojlantirish va sohadagi mavjud kamchiliklarni bartaraf etish masalalari bo'yicha seminar o'tkazildi. Tuman hokimi o'rinbosari Azimboy Qurbonboyev o'tkazgan mazkur seminarda davlat xizmatlari ko'rsatish sohasida ularning sifatli va tezkorligi, shaffofligi va foydalanish imkoniyatini tubdan oshirish orqali aholiga sifatli kommunal xizmatlar ko'rsatilishi sohani yanada rivojlanishi, bu esa o'z o'rnida xalqning davlat xizmatlariga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga xizmat qilishi ta'kidlandi. Yana shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, davlat xizmatlari xodimlarining bizga bergan ma'lumotiga ko'ra 2019 yil davomida 50 qala tuman davlat xizmatlari markaziga jami 77496 ta murojaatlar kelib tushgan. Shundan yuridik korxonalarni ro'yxatdan o'tkazish uchun 302 ta, qayta ro'yxatga olish uchun 198 ta, yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyatini tashkil qilish uchun 454 ta va qayta ro'yxatdan o'tkazish uchun 162 ta murojaatlarni o'z muddatlari ijrosida ta'minlangan va bizda bu va bu kabi ijrosi ta'minlangan raqamlar juda ko'p, ammo bu sohada bironta kamchilik yo'q degan emas. Davlat xizmatlari markazida hali amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar hali talaygina. Buning uchun esa xodimlar o'z vazifalarini to'liq tushunishlari lozim. Xuddi ana shu jihatdan bugungi seminarda keng tartibda xodimlarga tushuntirish ishlari olib borildi. Qilingan ishlar barobarida qilinishi lozim bo'lgan ishlar ham muhokama qilindi. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, davlat xizmatlar markazlari aholiga barcha xizmatlar bir joyda ko'rsatiladigan o'ziga xos maskanga aylandi. Eng muhimi, xizmat markazlari orqali so'nggi paytlarda salbiy illatlarga aylangan korrupsiya masalasiga ham barham berish uchun yaxshi omil bo'lib xizmat qilmoqda. Vatan mahalladan boshlanadi deydi dono xalqimiz. Bu shu ma'noda har qanday huquqbuzarlik holatlarining oldini olish borasidagi harakatlar avvalo mahallalarda keng jamoatchilik vakillari ishtirokida tashkil etilishi alohida ahamiyat kasb etadi. Buni inobatga olgan holda 50 qala tuman Alisher Navoiy mahallasi aholisiga yig'ilish o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 9 yanvardagi 56-18 son jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirish tizimini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida 50 qala tuman Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'inida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish va unga qarshi kurashish va shu asnoda ishchi guruh tuzish va ishchi guruhga belgilangan vazifalar va chora-tadbirlarga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda profilaktika katta inspektori kapitan Vais Saparov jinoyatchilikning kelib chiqish sabablari, o'zgalarning mulkini talon-toroj etish bilan bog'liq jinoyatlar va ularning salbiy oqibatlari haqida ma'lumot va misollar keltirdi. Kimni o'tiradi, shuni tasdiq kimsiz balam bukan. Qayerdan kimga kelib sotdi bu yo'l? Fuqaro odam sotib qatunundan kechki 20 kungacha odamlar yurish qadasi 20 kundan keyin кис хубузат болуп калат да, тышы фронтыжы бусуны исе болот да. Ондан кийин наружный жүрөт. Кетип баткан пиян болсам биз апап шасып талсап, алып камыйбыз. Атрансфер чакыртып тутуп бей жиберебиз. Сонун затыңызга мәккем ол көп кабатлы дуналар турада тороза бар, азыр көп бол аялдарыбыз жүрүптү. Аялдарыбызды яшы итип өргөшкө 5 сыра биз четтеп яшы бергенлер бар. Азыр ал тоо урлашма, нурлашма ботуп турду. Алар биз аламан түшүп бияка бияка козголмапты да. Энди ушу затыңызга мәккем ол кошум отуп турган макал бар да, шуган Нух кечип калган гумалаган болсо, сразу бизге айтсаңыз, бизге өзү тегиштен деп тартиптен көрүп чыгабыз.
Ұтыбасы жинат, 2000 дозы болмады, 2000-ден жинат болды ме? Мақаланы тұрыш көп бізе. Орты нең закон мақала, біздің мақала да мені мақ дейді. Başlanıp şu kürtüşü cüzü mülk komisyonu gizli bizim mahalle. Başka mahalle var mıydı? Şunindeki yığılışta cinayetçilik ve onların olduğunu oluş maksadı da mahalle fukarolar yığını da tedbirler otkezeş, yaşlarını türlü kıl okumlardan saklaş, ularge okum muhasasalarda otonaları bilen birgelikte terbiyevi işlerini olup boruş, ahalı bilen birgelikte alkagol ve temaki maksulatlarının yaşlarımız istimol kılışını olduğunu oluş boyca birgelikte iş olup boruş gerekliğini aytıp otdu. Yığılışta sözge çıkanlar cemiyette hukuki oyn ve siyasi manavi savot xollikni oshirish, fuqarolarning qonun hujjatlarida belgilab berilgan huquq va erkinliklari, burch va majburiyatlari mavzusida gapirib o'tdilar va bu borada xolining ham taklif va istaklari tinglandi. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, hozirda mahallada O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019-yil 9-yanvardagi 5618 sonli farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida ishchi guruh tashkil qilinib, ularga tegishli vazifalar belgilab berilgan. O'tkazilgan yig'ilish davomida barcha qatnashchilar va mahalla faollari o'zlarini qiziqtirgan savol va takliflari bilan murojaat qildilar hamda savollarga kerakli javoblar oldilar. Darvoqa, jamiyatimizda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish faqatgina mutasaddi vakillarning emas, balki o'zini shu vatan taqdiri va kelajagiga daxldor deb biladigan barcha fuqarolarning zimmasidagi mas'uliyatdir. So'nggi yillarda respublikamizda pillachilikni rivojlantirish va ishlab chiqarilgan mahsulotlarni turlari va ko'lamini kengaytirish, shuningdek, pillachilik tarmoqlarining eksportbop va investitsiyaviy faoliyatini ham har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha kompleks chora-tadbirlar ishlab chiqilmoqda. Bu borada Ellikqal'a tumanida ham 2019-yil davomida ko'plab o'zgarishlar va yangilanishlar yuz berdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida joylashgan O'zbek ipak sanoati uyushmasiga qarashli Boston Silk mas'uliyati cheklangan jamiyatining bugungi ish faoliyati bilan tanishish maqsadida ushbu korxonaga tashrif buyurdik. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bundan bir yil muqaddam O'zbek ipak sanoati uyushmasi tashkil etilgandan so'ng pillachilik sohasini rivojlantirish borasida ijobiy qadamlar tashlanib, tarmoqda o'nglanish, rivojlanish kuzatila boshlandi. Xususan 2019-yil avgust oyida o'z ish faoliyatini boshlagan Boston Silk mas'uliyati cheklangan jamiyatining umumiy loyiha qiymati 4 million AQSh dollarini tashkil etadi. Ayni shu yili bu yerga Xitoy Xalq Respublikasidan qiymati 240 ming AQSh dollarlik pillani qayta ishlaydigan va ipak tolalarini oladigan uskunalar olib kelindi. Hozirgi kunga kelib esa bu yerda jami 39 nafar ayol-qizlar ish bilan band. Xususan Farida opa ham shu yerda o'z ish faoliyatini boshlaganidan juda ham xursand. Uyda bekor o'tirgandan ko'ra jamiyatga ozgina bo'lsa ham foydam tegadi, ham oilamga qo'shimcha daromad keladi, deydi opa biz bilan suhbatda. Avgust oyi Boston Silk mas'uliyati jamiyati o'z ish faoliyatini boshladi. Mana uyda o'tirgan xotin-qizlar ish bilan ta'minlandi. Bundan juda xursandmiz. Mana ish faoliyatim ip o'rashdan iborat. O'z ishim o'zimga yoqadi. Issiq ovqatlari o'z vaqtida, oyliklarimiz o'z vaqtida. Oilamizga foydamiz tegyapti. Bundan hammamiz xursandmiz. Korxona 2019-yilning o'zida 870 ming AQSh dollarlik ipak mahsulotlarini eksport qildi. Bu ham albatta o'z o'rnida Farida opa kabi fidoi ishchi xodimlarning mehnat samarasi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Men Boston Silk korxonasida 2019-yil sentyabr oyidan boshlab ish faoliyatimni yuritib kelmoqdaman. Korxonamizda ishchi xodimlar soni ko'paymoqda. Asosan korxonamizda asosan yosh ishchi xodimlar, yosh ayol-qizlarimiz ish faoliyatini yuritib kelmoqdalar. Korxonamizda sharoitlar yaxshi. Bir mahal issiq ovqat bilan ta'minlanyapti. Maoshlarimiz o'z vaqtida berilyapti. Ishimizdan mamnunmiz. Uyda bekor o'tirgandan mana shunday korxonalarga kelib ishlashni ma'qul ko'rdik. Buning uchun avvalo yurtboshimizga kattakon rahmat aytaman. Bundan tashqari kelgusida korxona yonida yana bitta gilam ishlab chiqaradigan sex ishga tushirilishi ham rejalashtirilgan. Agar ushbu sex yo'lga qo'yilsa, yana 50 ta ishchi o'rni yaratiladi. Bizning Boston Silk korxonamiz 2019-yili mustaqillik bayrami arafasida o'z ish faoliyatini boshladi. Bizning umumiy loyiha qiymatimiz 4 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Biz 2019-yili Xitoy Xalq Respublikasidan pillani qayta ishlaydi va undan ipak mahsulotlarini
Olatin abonelarni olib keldik. 240 ming AQSh dollariga. Hozirgi kunda korxonamizda 39 ta doimiy ish o'rni yaratilgan. Bularning asosini yoshlar tashkil qiladi. Bundan tashqari korxonamiz qoshida shu yili gilam sexini tashkil qilmoqchimiz. Buning natijasida 50 ta ayol-qizlarimiz ish bilan ta'minlanadi. Qolaversa 2019 yili 870 ming AQSh dollarlik ipak mahsulotlarini eksport qildik. Xudo xohlasa shu yili 1 million AQSh dollarlik ipak mahsulotlarini eksport qilishni rejalashtirmoqdamiz. 2019 yili 870 ming AQSh dollarlik eksport qildik. 2020 yili 1 million AQSh dollarlik ipak mahsulotlarini eksport qilishni rejalashtirmoqdamiz. Amalga oshirilayotgan bu kabi chora-tadbirlar pilla yetishtirish hajmini oshirish, uni qayta ishlash hisobiga eksportbop pilla mahsulotlarini ko'paytirish, shuningdek, respublikamizning chekka hududlaridagi aholi, ayniqsa ayol-qizlarimizning bandligini ta'minlash imkonini bermoqda. Ta'kidlash kerakki, bu va bu kabi pillaxonalarning afzalliklari ko'p. Ularda ipak qurti Xitoy texnologiyasi asosida plyonka ostida parvarishlanayotgani bois, ozuqa sarfi 30%gacha kamaydi. Hududlar tabiiy iqlim sharoiti inobatga olingan holda imorati to'liq mahalliy xom ashyodan qurilgani tufayli esa iqtisodiy jihatdan tejamlidir. Yana bir muhim tomoni bahorda issiq, yozda salqin bo'lishi hisobga energiya resurslari sarfi o'ta kamdir. Eng asosiysi mazkur usulda sun'iy dastadan foydalanishi tufayli jahon standartlariga mos yuqori sifatli pilla olinadi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Etivdan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.